Sardor, o'rtoq, bilasan-u, jigar. Bo'lsa sanga berardim. Hamma pulimni molga tiqib qo'yganman-da, o'rtoq. Bo'lsa bilasan-u, yana bir xabarlasharmiz, o'rtoq. Bo'pti, xo'p. Mohir, gapingni eshitib qoldim. O'zimiz sinfdoshimiz Sardor bilan gaplashyapsanmi? Ha, Sardor bilan. Ha, o'rtoq. Tinch ekanmi o'zi? Ko'rmaysanmi? Qarz so'rayapti-da. To'rtta non solib ber. Ulfatlarimizni orasida toparman, tutarmani san bo'lganingdan keyin haddi sig'ib sandan so'raydi o'rtoq. Borib begin sinfdagi bolalardan so'ramaydi-yu. Yoshlikdan katta bo'lgan og'aylaring bir ikki so'm qarz so'rasa, noto'g'ri tushunmagin jigar. Ma, to'rtta noning. Nechi pul bo'ldi? Shu paytgacha oshna og'ayimdan pul olganimni ko'rganmisan? Olib ket tur, osh bo'lsin. Rahmat.